Uzbekistan Airways milliy aviakompaniyasi tomonidan Toshkent va Hindistonning Mumbai shahri o'rtasidagi havo qatnovi yo'lga qo'yildi. Endi Toshkent va Mumbai shaharlari o'rtasida Airbus A320 Neo avialaynerlarida haftasiga 2 marta parvozlar amalga oshirildi. Yangi xalqaro havo ko'prikning barpo etilgani qariyb 120 million aholi yashaydigan Maharashtra shtati hamda unga qo'shni hududlarning tadbirkorlari, akademik doiralar vakillari, madaniyat va boshqa sohalar xodimlari uchun ikki tomonlama aloqalarni yanada mustahkamlash uchun qulay sharoit yaratdi. Shuningdek, sayohat ishqibozlari uchun turizmning yangi yo'nalishlari, jumladan tog' chang'i, ziyorat, ekologik turlarni o'zlashtirish, nikoh marosimlarini o'tkazish, kino ijodkorlari tomonidan filmlar suratga olishda yangi lokatsiyalar kashf qilish uchun keng imkoniyatlar taqdim etmoqda. Tizimli tarzda amalga oshirilgan targ'ibot tadbirlari natijasida yangi yo'nalishdagi havo qatnovlariga chiptalar katta qiziqish bilan sotib olinayotganini kuzatish mumkin edi. Xususan Mumbaydan O'zbekiston poytaxti tomon yo'l olgan birinchi reys 70% dan ko'proq miqdorda to'ldirildi. Yangi havo qatnovi munosabati bilan tashkil etilgan marosimda Maharashtra shtatida faoliyat yuritadigan yetakchi turistik tashkilot va agentliklar rahbarlari va mutaxassislari, yirik ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. O'zbekistonning Hindistondagi elchisi Sardor Rustamboyev mamlakatimizda so'nggi yillarda turizm sohasini izchil rivojlantirish, soha infratuzilmasini takomillashtirish, ushbu yo'nalishdagi xalqaro hamkorlikni rivojlantirish va xorijlik sarmoyadorlar faoliyati uchun jozibador muhit barpo etish borasida amalga oshirilayotgan tizimli sa'y-harakatlar haqida so'zlab berdi. Tadbirda O'zbekiston Airways aviakompaniyasining xorijiy davlatlar, jumladan Hindistonga parvoz geografiyasi kengayib borayotgani, Mumbayga aviaqatnovlar yo'lga qo'yilgach, Hind shaharlariga parvozlar soni haftasiga 9 martaga yetgani qayd etildi. Ta'kidlash joizki, O'zbekistonning Dehlidagi elchixonasi tomonidan mamlakatimizning turizm salohiyatini Hindistonning yirik shaharlarida keng targ'ib qilish bo'yicha izchil choralar ko'rilmoqda. Ushbu yo'nalishda amalga oshirilayotgan tizimli ishlar natijasida O'zbekiston va Hindiston o'rtasida turistik oqim izchil faollashmoqda.